12. maruza, yordamcı inşaatlar, rakamlı katsalar terkibi. Reci, Bakova Solon Tazeler Stansası'nın boş rejisi, boş rejisi, loyakalar, faydalar. Bakova Solon Tazeler Stansası'nın boş rejisi, tabi sulardan faydalanır, sulana asırlar sıkıymaz hem de ahal punktun boş rejisi'ye asoslanıp olur. Bosh rejaning topografik asosi bo'lib, gorizontallarda birdan 500 yoki birdan 1000 masshtabda tayyorlangan reja xizmat qiladi. Tozalash inshootlarining maydonchasi odatda yilning iliq davrida shamol ko'p esadigan tarafga teskari turar joylar tomonidan esadigan qilib, aholi punktiga nisbatan suv oqimidan pastroqda joylashtirib qurish lozim. Maydoncha relyefi oqova suvlar asosiy oqimining inshootlar orqali mustaqil oqib o'tishini ta'minlash shart. Oqova suvlarini bosh tarixi o'tgan ma'ruzamizda aytganimizdek, har bitta inshoot yuqoridan ko'rinishi yaqqol ko'ringan bo'lishi kerak. Mana shamol guli va inshoot joylashayotgan hudud situatsiyonli plani ko'rinishi birga 10.000 masshtabda kichkina qilib ko'rsatilishi kerak va o'sha joylashgan inshootni maydoni qancha hududni egallayotgani va gorizontal belgilari va daryodan qancha masofada joylashganligi hamda o'sha tozalash inshootini joylashgan hududida qanday inshootlar va kommunikatsiya yordamchi inshootlar har bitta inshoot uchun xizmat qilinadigan qurilma moslamalarini bosh tarixda tasvirlash lozim. Anhor va suv havzalari qirg'og'ida joylashtiriladigan tozalash inshootlari va nasos stansiyalari maydonchalarini rejalashtirish belgilari suv toshish davridagi maksimal ko'tarilgan darajasidan kamida 0,5 metr balandroq qilib qabul qilinadi. Bunda suv bilan ta'minlanganlik, shamol kuchi va to'lqinlar balandligini hisobga olib 3%ga teng olinadi. Inshootlar orasidagi oraliqlar, o'sha bosh tarixda joylashayotgan har bitta inshoot orasida belgilangan masofa bo'lishi shart. Bu bir nomli inshootlarda 2-3 metr. Agar ikkita qum tutkich joylashayotgan bo'lsa, ikkita qum tutkichni oralig'i 2 dan 3 metrgacha bo'ladi. Turli nomli inshootlar 5 metrdan 10 metrgacha. Demak, tindirgich va qum tutqich oraligida 5 dan 10 metrgacha. Mexanik va biokimyoviy tozalash inshootlar orasida 15 dan 20 metrgacha. Inshootlar va loyqa maydonchalar orasida ekilgan daraxtlarni hisobga olganda 25-30 metr. Qolgan inshootlar orasi 20 dan 50 metrgacha. Metan tank va gaz golder bilan boshqa inshootlar orasidagi masofa 50 metrdan ortiq bo'lishi kerak. Yordamchi va xizmatchi obyektlar bu xonalar, ustaxona, havo va loyqa haydash shoxobchalari, ombor, garaj, ma'muriy bino, tajriba xona, laboratoriya va boshqalar ham joylashtirilishi shart. Tozalash stansiyasida suv va cho'kma sarfini o'lchash, taqsimlash, to'xtatish, suv sarfini avtomatik o'lchash qurilmalari ham ko'rsatilishi lozim. Stansiyada ichimlik xo'jalik va o't o'chirish suv ta'minoti, texnik suv ta'minoti, maishiy kanalizatsiya, elektr energiya ta'minot tizimlari mo'ljallanmoq lozim. Stansiya devorini stansiya maydon devori bilan o'ralgan va obodon bo'lishi kerak. O'sha tozalash stansiyasida faqat inshootlardan tashqari ma'lum bir hududni egallaganda yashil maydonlari va devorlari aniq ko'rsatilishi kerak. Iflos suvlarni tezligi kanalizatsiya tozalash inshootida loyihalangan inshootlarimiz uzoqar bo'lganligi sababli latoqlarda va kollektorlarda harakatlanayotgan suvlarimiz uzoqar bo'lganligi sababli ma'lum bir nishonlikda ketma-ket holatda har bitta inshoot joylashadi. Demak, tepa
qismidan to pastlashgan holatdir. Bosh inshootlar ko'tarma tepalikda, oxirdagi inshootlar esa chuqurda joylashtiriladi. Tindirilgan va biologik tozalangan suvlarning minimal tezligi 0.4 m/s'dan kam bo'lmasligi kerak. İflas suvlarının tezliği ise 0.7 m/s'dan ortiq bo'lishi kerak. Yerning loyihaviy sathi suv sathidan 0.3-0.5 metr baland bo'lishi lozim. Demak, gem planimiz buni hududda joylashtirilgandan keyin qayerda o'sha balandligini ifodalangan uni ma'lum bir chiziqlar bilan ifodalanib ko'rsatilishi kerak, chunki bu bizda suv qayerdan boshlab to qayerga harakatlanayotganini ko'rsatish uchun. Keyin shamol guli mana eng aholiga shu tozalash inshootda harakatlangan iflos hidli shaharga jo'natilmasligi uchun shamol gulini ham bosh tartibda loyihalanganligini ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Bosh tartibda ham eksplikatsiyalarini, demak, bu bosh tartibda qanday inshootlar, qanday yordamchi jihozlar, qanaqa kommunikatsiyalar joylashganligini ko'rsatib o'tishimiz kerak. Yana bitta namunani ko'rsak, mana bu yerda mana laboratoriya binosi, omborxona, garaj, degan xomashyoni saqlash binosi, qozonxonalar, degan maishiy kanalizatsiya, ichimlik suvini harakatlanganligini, degan drenaj zotoplardan olinayotgan suvning kommunikatsiyalari. Har bittasi ma'lum bir raqamda va ichimlik suvi shahardan olinayotmi yoki tozalash stansiyasining hududidagi skvajna yer osti suvlardan olinayotgan skvajna ham aniq ko'rsatilishi kerak. Keyin devor bilan o'ralgan bo'lishi kerak. Uni devorligini ko'rsatib, chetlarini obodonlashtirgan holatda. Yana bitta namunamiz. Mana har bitta o'sha xodimlarning harakatlanishi uchun kerak bo'lgan xonalar, binolar yonma-yon joylashgan va har birta atrofi ko'kalamzorlashtirilgan holatda tasvirlangan. Bunda ham kommunikatsiyalari, yordamchi jihozlar, degan mana kommunikatsiyalarni har bitta belgilangan ranglari aniq bo'lganda bosh tartibda ko'rsatib o'tilishi kerak. Buna yana bitta namunamiz. Bunda har bitta inshootni balandligi va kommunikatsiyalarni ulanilishi, kommunikatsiyalarni agar shartli belgilarda ko'rsatilmasa, shu liniyani o'zida o'sha bosh harfi bilan belgilanib, qayerdan qayerga jo'natilayotganligi va inshoot qanchalik chuqurda joylashayotganini yoki yuqorida joylashayotganligini nima aylantirilgan liniyalar bilan deb ko'rsatilishi kerak. Yuqori qismi qayerdan boshlandi va past qismi qayerdan boshlanganligini har bittasini. Gorizontallari bizdagini va har bitta kommunikatsiyalari, yordamchi jihozlar, o'sha kotelni, qozonxona kerakmi yoki nasos stansiyasi uchun podkuchenie qilish uchun qo'shimcha quduqlar kerakmi? Har bittasini ko'rsatib o'tishimiz shart. Nazorat savollari, foydalanilgan adabiyotlar.